Avvalambor, assalomu alaykum, Zuhurdon kanalining qadrli obunachilari. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugun 9 noyabr, haftaning yakshanba kuni Namangan avtomobil bozoridan chiroyli videorolik qilganmiz. Pul topar Xitoy pul toparlar Changanlar qatoridan puli arzonroq va yili yangiroqlaridan manfaatli videorolik bo'ldi. Ma'lumotlarga to'la videorolik. Xudo xohlasa, taqdirlab qo'yasizlar mehnatimizni bittadan like bosib. Reklama xizmatimiz tomondagi nomerlar ko'pchiliklar foydalanyapti. Shular qatorida siz ham foydalanishingiz mumkin. Bozorga mashinasini, texnikasini olib chiqmoqchi bo'lib yurgan tanishlaringizga ham bu nomerni berib qo'yishingiz mumkin. Telegramdan, WhatsAppdan yozsa, video rasmini chiroyli qilib tashlab bersa, chiroyli qilib videorolik qilib, reklama qilib beramiz. Ko'pchiliklar foydalanyapti, uydan turib texnikalarni sotyapti. Shular qatorida siz ham uydan turib texnikangizni sotishingiz mumkin. Qani bo'lmasa, videorolikni diqqat bilan ko'ramiz, o'tkazib yubormasdan bittadan like esdan chiqmasin. Qani bo'lmasa, Akalar, ukalar, 1-2 oldin chiqaruvdik buni, 9,5 kam bor deyishuvdi. Savdo bo'lyapti, yaxshi, telefonlar kelyapti deyaptilar. Endi jipcha yetmayapti, hozir oz qoldi, xudo xohlasa sotamiz deyaptilar. O'rtoqlar, olib qo'yinglar. Endi bu 99-talik, bu baquvvat Changanni bunaqa состояния si chiqavermaydi har doim. Menga telefon qilib, "Aka, 99 holati zo'ridan bo'lsa olaman", deganlar ko'p edi. 2014, mana ko'rib turibsizlar, qo'sh balon, baquvvat. Aka, bir 3 tonna oshib ikkita oladi bular, to'g'rimi? 3 tonna olaveradi, 3 tonna. Mana ular qancha oladi Changanlar, mana ular? Bular 2 tonnaga yaqin oladi. 2 tonnaga yaqin oladi. Bular 3 tonna oshiq oladi, chunki ramalari ham buniki o'sha швеллер ga o'xshatib, baquvvat, qalin da. Endi bilasizlar, buni ta'riflash ham shart emas. 2014-yil, пробег i qanaqa ekan, aka? Пробег 200 000. Halol, ha, shu 200 000 atrofida yurgan. Yangi motor qilingan, nol. Buni ishi yo'q, ha, salonlarda ham nimasi, ishi yo'q, oladi, minaveradi. Aka, nechiga nechi bu? 330ga 1,70. Ha, заводской narsa, 330ga 1,70. Ramasini ko'ryapsizlar, mana u baquvvat, haligi Isuzu'daqa emas, lekin Isuzu'ga o'xshagan haligi stilda. Так, mana buni ramasi bilan, mana ko'ryapsizlar, a? Buni ramasini solishtirib ko'raverasizlar. Сплошной da bular. Сплошной deyiladi. Nechta gaz, aka? 100 talik gazi bor. Benzin, gaz. Qancha yuradi 100ta bilan, aka, примерно? 52 kilometr yurdi, o'chmaydi gaz. 257 kilometrga o'chmadi deb aytyaptilar. Quydi ustiga. Necha metr dedingiz uzunligini? 330ga 1,70. 330ga 1,70. Ha, Ford yukini olib qo'yar ekan. Bo'ldi, nechta 99talik motor, ishi yo'q, a, mashinada endi, aka. Haydashaveradi. Bo'ldi. Ramalarga garantiya Aka, beramiz. 9,5 demang, bir 9dan tushib beramizmi, bir kelishtirib? Kelishtiramiz, telefon qilishaversin, xudo xohlasa ish bitiramiz. Bo'ldi. Telefon raqami sha. 90 050 71 30. Xo'p, o'rtoqlar, mana shu nomer aloqa chiqinglar: 90 050 71 30. Bu akada Changanda Har turdan. Har turdan bor, a? Bo'ldi. Ismingiz nima edi, aka? Dilmurod aka deylar. Endi boshqachasi, bunaqasi bo'lsa ham topib berishaveradi, xudo xohlasa. Hamma dokument bitadi. Ha, o'zimizni nomimizda, dokumentdan muammosi yo'q. Keyin qilib beraver ekansizda. Bu narsa qilib beradi. Bo'ldi, bozoringizni bersa. Bundan muammo bo'lsa, boshqadan muammo yo'q. Bo'ldi gap. O'rtoqlar, mana bu Changanlar bor, mana Changanlar 7000, 7,5 ming, 6000 deyilyapti-ku, endi qimmat deganlarga mana uni ko'rsatganman sizlarga. Kanon, заводской narsa, tayyor mana. O'sha Changanni запчасть lari 90% aka tushadi deyaptilar. Краска si nima edi, usta? Ikkita yonda oynani pastida bor, xolos. Ikkita yon oynay pastida bor, xolos deyaptilar. Qancha yurgan bu? Mana bir ikki обзор qildim. Pul keraklar, olaman deganlar bo'lsa, mana olib olinglar mana endi kesilgan Damas Lamoni pulida, o'rtoqlar. Заводской dubulsalar olib olasizlar. Mana o'zinglar bilasizlar. Mana qaranglar, orqalari ham kengida ekan. Nechta gaz, aka? 65 ta. Bu 180 ida bunisi. Uzunligi. 180, 190. 187. Заводской narsa, olib yukinglar xudo xohlasa yerda qolmaydi. Uni urasizlar. Nechta motor bu, aka? 60 ta. 60 talik motor ekan. Bo'ldi, mana. 5 kam bor deyapsizmi, aka? Yo'q, 5,5 ekan bor. 5,5, shu 5 ga sotib yuboramiz. 5ga sotamiz. Bo'ldi. Yetmay qolsa-chi? Ozmoz yetmay qolsa, bir narsa qilamiz. 3000 pulim bor, nima qilamiz, berasizmi? 15 kun, 20 kun, bir oyga beraveramiz. Uzog'i bir oygacha beramiz. Telefon raqam? 93lik. 93lik. 952. 952. 58 88. 58 88. Telefon qilinglar. Ismingiz nima edi, aka? Zohidxon. Zohidxon aka. Chumchasiga qaramaydilar, xudo xohlasa. Telefon qilinglar, ha, генеральный qilib berasiz, ha? Ha. Yo. Генерал emas, yo оформить. Оформить bo'ladi. Muammo. Bo'ldi, bo'ldi, bozoringizni bersin, aka, charchamang. Endi o'zimizni ходовой 14-yilgi changallardan ko'rsating deganlarga, ha? Краска qanaqa? Краска yo'q, top toza. Простой mi bu? Простой. 240 000 deyishdimi? 244 000 пробег ekan, o'rtoqlar. Простой salondan Changan. Краска sichi? Краска si yo'q. Краска si yo'q ekan. Salonlari yaxshi turibdi. 265 bo'ladimi, 70 bo'ladi, nechi bo'ladi? 270 bo'ladi. 70 ga 170. 270 ga 170 ini. Metallari bor, a? Hamma dokumenti bor. Mabodo генеральный si ham bo'ladimi? Генеральный gaplashamiz. Tayyor ekan, 69 talik motor. Motorda ishi yo'q, a, xudo xohlasa. Olasizlar, minaverasizlar, o'rtoqlar. Nechi pul qilib beramiz endi buni? 7,5 mingga beramiz. Beramizmi, tushamizmi chipcha yana? Ama ag'baq beramiz o'zi. Variant bor, a? Berasizlar, a? Beramiz, a? Telefon raqamlarichi? 93. 93lik 672 31 34. Kim otlar? Abdulahat aka murojaat. Так, bozoringlar bersin, o'rtoqlar. Shu Changanni yili yangirog'idan ham chiqaring, bir olib minaylik zo'rlardan deganlarga. Buni 98tami? 98talik motor, 2020-yil, top toza dubl salon, lyuksmi bu? Lyuksda, to'g'rimi? 20-yil, qaranglar, shunaqasi chiqib qolibdi. Промтоварный da endi bu, shunaqami? Ko'rdinglar. Бортовой ham qilib beramiz. A, bortli ham qilib berasiz buni, olib tashlab, a? Muammo yo'q. Pulida o'zgarish bo'ladimi, bo'lmaydi? O'zgarish bo'lmaydi, bo'ldi. Yangi bo'ladi. Ballonlar yangi, moshina top toza deyaptilar. 100 000 yurgan dedingiz, a? 100 000. 100 000 yurgan ekan. Mana. Holatlari yaxshi ekan, mana olinglar. Pulini kelishtirib bersalar bo'ldi. Metan petan hamma yoq o'rnagan, a? 65talikdan ikkita metani bor. Mana. Xo'p. 130ta bo'ladi, a? Ikkitasi. Qancha yuradi, aka, shunga? 400 yuradi. 400 oshiq kilometr. 400 kilometr oshiq yurar ekan. Zo'r. Ikkita poving. Xullas, mashinani aybi yo'q. Oladi. Bo'ladi. Endi состояние sini ko'rib turibsizlar, aka, bir kelishtirib narx ayting, sotilib ketsin, xudo xohlasa. 10,5 yo'q. 10,5 ming kami bor. Kim bor? Endi sizlar shuni ichidasizlar. 24, 25lari qancha bo'lyapti примерно? 15 metr. 15 ming atrofida. Bu 10,5 ming. 10dan tusharmikin, usta? Yo'q, 10 ga beramiz oxiri. Oxiri pachka bersa, minib ketsin. Yesh pulim bo'lsachi? Ay, variant ham beramiz yetmoqchi. Variant ham ikkovdan. Xo'p. Telefonim nima turibdi. Oldida, ha. O'rtoqlar. 91lik 344 14 10, 93lik 672 31 34. Ismingiz nima? Abdulahat. Abdulahat aka murojaat qilasizlar. Olib olinglar, mana. Bozoringizni bersin. Xo'p, o'rtoqlar, bunisi промтоварный. Bu ham o'sha bir xili. Yo bu lyuksrog'imi, aka? Bu lyuks. Bu lyuksi. 14, 15, nechi bu? 23. Iye, 23lari bor ekan mana bu yoqda. To'rttala balon yangi. Yo'q. 23-yil. Qancha yurgan? Atigi 58 ming yurgan, lyuks, konditsioner, hamma yoq ishlaydi. Rullar yumshoq, ha? Bunda ABS bo'ladimi, bo'lmaydimi? Airbag, ABS ham bor. Cho'ntaklar qo'shibdi. Mana uni qayda qilib qildirib berasiz? Qiladi uni. 1,5 ming dollarga tushgan mana shuni o'zi. Metan nechta bu? Ikkita metani bor, bitta 35 ta, bitta 80 ta. Bu ham 98 ta? Yo'q, ikkita ekanmi? Nechta dedingiz? 80 talik, 65 talik. Maza qilib minar ekansizlar mana. Aka, ikki tondan ikkita olaveradi, a? Ha, ikkita yuk bo'ladi. Bemalol qilyaptilar salonlari ham, yukxonalar ichlari ham, budkalari ham zo'r. Uchun bardoy qilib beraman, narx o'zgarmadi. Kerak emas, bortli qilib bering, tentli qilib bering desa ham bo'laveradi, a? Unga nomer o'shami, oynada turgan nomermi? Buni qancha dedingiz narxini? Bu 11 000, kelishtirib beriladi. Mana. Masalan, mana shu nomer. Endi anavi 2000 nechida, 20 dedingiz, bu 23 ekan. Endi dubl salon xohlamasangiz, mana buni olib ko'ringlar. Разница si ja 1000 разница qilyaptida, lekin yangi, zo'r ekan. Bozoringlar bersin, rahmat. Xo'p, aka, shuni olaylikchi. Bu yili nechi buni? 2022. Bu 22, aha. 3 metrli. 3 metrli. Qarang, mana o'zi 2,70, a, o'zi uni so'rash esdan chiqib qo'ydi. Bu 3 metrlik, uzuni, toza. Qancha yurgan? Kapotda краска si bor. Kapotida краска si bor ozgina. Zo'r. 122. 122 000 yurgan пробег i. Ha, zo'r, zo'r, toza dedingiz. Moshinalarga javob, xudo xohlasa, hammasi zo'r. Ya'ni bu ham ikkita yo bitta? 80tami, 90talik, bitdik. Tepasi olinar ekanda, ochilar ekan, a? Ha, tepasi o'chiradi. Qaranglar, bu ham zo'r. Benzinga ham yuradimi? Ha, benzinga beradi. Bu ham 98talik motor. 112 talik beradi, katta motor. Yo'q, 112talik ekan, gap yo'q. Buni narxi? Buni narxi 11 000. 11 000, kelishtirib beriladi. Variant yo'l qo'yib beramiz. Barter bor. Barter bor. Telefon raqami aytib yuboring endi. 93. 93. 672. 672. 31 34. 31 34. Ismingiz? Abdulahad. Abdulahad mirzolar, bozoringlar bersin.